Shu kunlarda O'zbekiston Respublikasi prezidentining tadbirkorlar bilan muloqoti qizg'in hozirlik ko'rilmoqda. Respublika shtabi hamda call markazida tadbirkorlardan kelayotgan savollar, fikrlar va takliflar turli mavzudagi murojaatlarni yig'ish va tegishli tartibda o'rganib chiqish ishlari har qachongidan ham faollashgan. Dasturimizdan o'rin olgan navbatdagi lavhada ana shu jarayonlar haqida so'z boradi. Barchamizga ma'lumki, 2021-yil 20-avgust kuni mamlakatimiz tadbirkorlari O'zbekiston Respublikasi prezidenti bilan mutlaqo yangi formatdagi ilk ochiq muloqotda ishtirok etgan. Prezident tashabbusi bilan ushbu sana tadbirkorlar kuni sifatida belgilanib, ochiq muloqotni har yili an'anaviy tarzda o'tkazib borishga kelishilgan edi. Bu yil ham mazkur muloqotga katta tayyorgarlik ko'rilmoqda. Tadbirkorlardan kelayotgan savol va takliflarni yig'ish bo'yicha respublika shtabida ish qizg'in. Qayd etilishicha, bugungi kungacha tadbirkorlardan 8400 dan ortiq murojaat qabul qilingan. Ularning 4500 dan ko'prog'i ijobiy hal etilib, murojaat mualliflarining xohish istaklari 100% qanoatlantirilgan. Qabul qilinayotgan murojaatlar tahlili tadbirkorlarni bugun qanday tizimli muammolar qiynab kelayotganligini aniqlash imkonini bermoqda. Masalan, bugungi kunga qadar eng ko'p murojaatlar biznesni moliyalashtirish, soliq tizimi, yer ajratish, davlat boshqaruv organlarining noqonuniy aralashuvi kabi yo'nalishlarda bo'layotgani, aynan mana shu yo'nalishlarda ko'proq ishlashga ehtiyoj borligini ko'rsatadi. Kelib tushgan murojaatlar mana shu ko'rib turganingizdek shtabdagi xodimlar tomonidan o'rnatilgan tartibda ko'rib chiqilib, har bir murojaatchiga qayta aloqaga chiqqan holda ular bilan shaxsan ko'rishib, uchrashib, ularning muammolari qaytadan eshitilib va ijrosi bajarilmoqda. Kelib tushgan murojaatlarni hududlar kesimi degan aytadigan bo'lsak, Namangan, Qashqadaryo, Samarqand viloyatlarida asosiy tadbirkorlar ko'proq faol qatnashmoqda, ya'ni o'zini takliflarini, murojaatlarini qoldirishmoqda. Shu o'rinda bir narsani alohida ta'kidlash lozimki, o'tgan yil bilan solishtirganda bu yil tadbirkorlar tomonidan ko'proq tizimli takliflar bildirilmoqda. Ya'ni tadbirkorlikni rivojlantirish, yanada kengaytirish bilan bog'liq yoki biznes g'oyalar bilan bog'liq murojaatlar ko'proq kelib tushmoqda. Individual xarakterga ega bo'lgan murojaat o'z vaqtida hal qilinyapti va mana shu tizimli muammolarga tizimli takliflar o'rganilib, prezident administratsiyasiga kiritilmoqda. Ma'lumki, tadbirkorlar asosan bank bilan ishlaydi. Kimdir kredit olishni xohlasa, yana biri kredit muddatini uzaytirishga ehtiyoj sezadi. Bu murojaatlarning umumiy portfelida bank sohasiga oid savol va takliflar ko'pligidan bilish mumkin. O'tgan yilgi shu prezident tadbirkorlarni uchrashganda masalalar banklar tomonidan ijobiy hal etilgan. Bu yilga kelib murojaat 50% ga kamaygan. Bizda hozir bank tizimiga shu kunga qadar 1824 ta murojaat kelib tushgan. Shu murojaatlardan 1550 bittasi joyiga chiqib, shu o'rganib chiqilgan va shu murojaatlar ijobiy hal etilgan. 1824 ta murojaatdan 60% kredit ajratish masalasi bo'lsa, 30% kredit muddatini uzaytirish, qolgan 10% boshqa bank masalalari hisoblanadi. 3-avgust kuni tadbirkorlar bilan navbatdagi muloqotga tayyorgarlikning borishi bo'yicha o'tkazilgan yig'ilishda davlatimiz rahbari har bir murojaatni, ayniqsa kichik va o'rta biznesni qiynayotgan masalalarni alohida nazoratga olib, qonuniy va ijobiy yechim topish zarurligini ta'kidlagan edi. Bugun respublika shtabida tashkil etilgan barcha ishlar prezidentimizning xuddi shu topshirig'iga asosan amalga oshirilmoqda.